بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى مبارك لهم وده أستعيذ بالله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن رمضان قرآن كَرِيمٌ ناظر قلين آية دوار ديب قرآن آية كاللغنى الله تعالى مبارك لهم وده بيانه كالن حيغمبرنا عليه الصلاة والسلام har ramazonda mana jabroil alayhissalomga qur'oni karimni o'tkazib berganlar oxirgi vafot qiladigan yillarida ikki marta bo'lgan mana mustaqillik bo'lgandan beri yurtimiz masjidlarimizda hatmi kabellarga imkoniyatlar berildi mana qancha hmm, yil mana yigirma olti yil bo'lsa masjidlarimiz hatmdan hat xoli bo'lmasdan xalqimiz katta jamoatlar bilan hatmi kabellarda ishtirok etildi xayri duolar bo'ldi buni barakoti ham bo'ldi buni hammamiz umidi savob bilan ha, bu hatm kabirlarda yurtimizda aksar masjidlarida bu narsa ado qilindi shunga alloh taolo bir ishni iroda qilsa sabablarini muhoyo qiladi deb mana qancha qancha qorilarimiz yetishib chiqdi qorilar musobaqalari tashkil qilindi bugungi kunda mana ramazoni sharifda hammani e, tarovih namozlarini uyda o'qishlik nnasib bo'lganligi uchun shunga e, buyruq bo'ldi shunga fatvo chiqarildi ana endi yana imkon berilyaptiki shu qur'oni karimni ro'zadorlar mana xonadonlarda turib eshitishlik hamma ham qori emas hamma ham qur'onni chiroyli o'qiy olmaydi lekin mana qorilarimizga onlayn tariqasida internetda qorilarimizga o'qishlik imkoniyati berilib xalqimizga eshittirishlik imkoniyati berilyapti lekin bu degani şey o'sha o'qiyapti turgan qoriga ergashib masalan namozda iqtido qilib o'qiyapti deb unga taroveh namozi shunga iqtido qilib o'qiymiz deb bo'lmaydi chunki imom bilan mana fatvolarda aytib o'tildi imom bilan o'sha iqtido qiluvchini makoni okay, bitta bo'lishi kerak a unga umuman iqtido qilib bo'lmaydi lekin mana buni eshitib vaqtimizni behuda o'tkazmasdan qur'oni karimga quloq solsak payg'ambar alaim ya'ni qur'onga ixlos bilan e'tiqod bilan quloq solib turuvchi muhabbat bilan quloq solib turuvchi albatta o'quvchi bilan barobar balki undan ham tadabbur tafakkur qilib ma'nolarga e'tibor bersa undan ham savob oluvchiroqdir deb marhamat qilingan endi tarovah namozlarimizni albatta xonadonni boshlig'i mana namoz o'qib yurgan namozxo odamlar o'zlari mana uylarda ado qiladilar buni orqalarida mana farzandlari uni orqalarida mana ayollar kelinlar iqtido qilishligi mumkin mana bunda uyimizda bir jamoat paydo bo'qiladi uylaringizna e, qabristonga bo'xshatib qo'ymanglar dedilar uylarimizda ham ana shunday nafl sunnat namozlarini o'qib turishlik bugungi kunda mana farz namozlarimiz ham uylarimizda ado qilinyapti inshaalloh alloh taolo o'zi bilib ko'rib turguvchi ixlos bilan muhabbat bilan yer yuzini hamma joyi mashq qilib berilgan suv bo'lmasa tayammum bilan nima qilingan mana bu mo'min musulmonlarga berilgan ummati muhammadiga berilgan katta bir fazilatlardan bittasi qayerda bo'lsa ham dashtdamizmi cho'ldamizmi mehnat qiladigan joyimizdami qiblaga yuzlanib pokiza joyda ibodat qilar ekanmiz alloh taolo buni inshaalloh dargohida qabul qiladi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ya'ni kim iymon bilan umidi savob bilan ramazon kechalarini qoyim qiladigan bo'lsa uni muqaddam qilgan gunohlari mag'firat qilinadi degan marhamatlari bor hamda qadr kechasi bu ramazon oyini hamma kechasiga yashiringan degan rivoyatlar bor demak har bir kechasi qadr kechasi bo'lishligini ehtimoli ana shunday niyat bilan ana shunday e'tiqod bilan an ibodatimizni qilaylik ana undan keyin qorilarimizni qinoatlariga quloq solaylik o'zimiz o'rganaylik mana katta imkoniyat qancha vaqtlarimiz bo'di vaqtli turamiz saharlikka qazo namozlarimiz bor ularni ado qilaylik qur'oni karimga quloq solaylik o'zimiz o'qiylik farzandlarimizga qur'oni karimni ta'lim berishlik imkoniyati ham mana har bir xonadonda o'zida bor ekan alloh taolo mana shunday ulug' kechalarning fazilatlaridan qadr kechalarning fazilatlaridan alloh taolo hammalarimizga nasib etsin